Bu arada İslam dinida qiz bolalarni yoshi muayyan bir yosh bilan belgilangan emas. Faqatgina qizlar nikohga ahil bo'lishlari kerak. Ya'ni nikohni ahli bo'lishlik kerak. Nikohni ahli bo'lishligi ana shu er-xotinlik aloqalarini tushuntirganda, ana shu ilmlarni berganda, ana shu ilmni ilg'ay oladigan, uni tushuna oladigan yoshga yetgan bo'lishligi kerak. Va yoki bo'lmasam jismonan mana shunga tayyor bo'lgan bo'lishlik kerak bo'ladi. Ya'ni biz bo'yiga yetgan deb qo'yamiz. Bo'yiga yetishligini bu ayollarni tili bilan aytganda oy ko'radigan yoshga yetgan bo'lishlik kerak. Mana shundan keyingina ularni o'zlarini tenglari chiqqandan keyin ota-onalarini rozi rizoligi bilan to'y qilib uzatishligi mumkin bo'ladi. Lekin aynan ma'lum bir yoshni belgilab, ana shu yoshdan keyingina uzatiladi degan narsa shariati islomiyada yo'q. Qizlarga zulm bo'lmasligi uchun nikohni shartlarini biladigan, oilani shartlarini biladigan, er-xotinlik aloqalari haqida tushuntirish bersa, uni tushuna oladigan, fikrlay oladigan, qabul qila oladigan va jismonan mana shunga jismi tayyor bo'lgandan keyingina ularni nikohga uzatishlik, turmushga uzatishlik halol bo'ladi. Hozirgi kunimizda agar olib qaraydigan bo'lsak, qiz bolalarni kollej yoshida, maktab yoshida nikohsiz farzandlarni dunyoga keltirib qo'yayotgani yoki bo'lmasam farzandlarni abort qildirayotganini uchratishligimiz yoki bo'lmasam ularni nikohga qarshi, homilaga qarshi spiral deb nomlangan narsalarni a'zolarida tibbiy ko'rikda o'tkazilganda topilishligi bu yoshni chegaralashlik emas, qaytanga bu yoshni yana ham ertaroqqa surishlik taqozo etayotganini ko'rib turibmiz. Demak, bu hozirgi holatimizda qizlarimizni voyaga yetganidan keyin ularni yoshini chegaralamasdan tezroq omonatlarni egalariga topshirishlik kerak bo'ladi. Hozirgi kunimizda ko'p ko'rib eshitib turganimizdek nojo'ya harakatlarni qilib ota-onani el-yurtni oldida sharmanda qilib qo'yishlik uchun o'zimiz ham vaziyatni yaratib beryapmiz. Shu yoshlarni 18 yoshda belgilashlik borasida yoki bundan keyingi holatlar ham mana shu yoshlarni farzandlarimizni o'zlari tashabbusni qo'liga olib boshqa har xil yo'llarga kirib ketishligiga o'zimiz bevosita yoki bilvosita sababchi bo'lib qolayotganimizni ko'rishimiz mumkin. Shariat islomiya ham bu borada biror bir insonga yoshni chegaralashlikda izn bermagan. Bu Alloh taolo bu insonga o'zini a'zosini mulk qilib bergan ekan, uni halol yo'l bilan foydalanishlikka qo'l urgan paytida hech qaysi bir inson unga har xil shartlarni qo'yishligi mumkin emas. Modomiki halol yo'l bilan foydalanishga o'tar ekan, unda shariat yuzasidan hayotini kechirib bormoqligi unga halol bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.